Ba'zi tuppa tuzuk kişiler hem ishonmaymizu, lekin shunday bo'lsa ham bir bor qo'yaveraylikchi deb folbinga borishadi. Shunaqalar bora, ya ishonmanglar. Mayli bir boramizu, sizlarning gapinglarga ko'ray, lekin ishonmanglar deydi. Hatto ishonmanglaru bir borib ko'ringlar deyishlik bizning dinimizda oqibatini hozir hadislarda eshitamiz. Bu ish ham mutlaqo noto'g'ri. Mo'min kishi shariatimizda qaytarilgan ishlardan uzoqda yurishi lozimdir. Folga ishonmay turib, folburning huzuriga chora izlab borish hech bir sog'lom aqlga to'g'ri kelmaydi. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam hadislarida "Man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad bari'a mimma unzila ala Muhammadin sallallohu alayhi va sallam va man atahu ghayra musaddiqin lahu lam tuqbal lahu salatun 40 layla." Kim folbinga borib, uning gapiga ishonsa, Muhammad sallallohu alayhi va sallamga nozil bo'lgan narsadan ajrabdi. Kim uning huzuriga kelsa-yu, gapiga ishonmasa, 40 kecha namozi qabul bo'lmaydi. Haqiqiy mu'min uchun 40 kunlik emas, bir mahal namozning qabul bo'lmay qolishi ulkan musibatdir. 40 kun namoz o'qiysiz. 200 vaqt namoz degani, bir kunda 5 vaqt bo'lsa, uni rakatini qo'shsangiz endi necha yuz rakat namoz bo'ladi. Tasavvur qiling, Alloh asrasin, bir inson namoz o'qidi-yu, bir marta ishonmasdan borib qo'ygan 40 kunlik ibodatini habata qildi, bekor qildi, haykalga aylandi u, sarobga aylandi u. Hech qanday foydasi yo'q. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytibdilar. Bu musibat faqatgina folbinga borib, undan bir narsa haqida so'rashning jazosidir. Uning aytganiga ishonadimi yo'qmi, buning farqi yo'q. Ammo kim folbinga borib uning aytganini tasdiqlasa, iymoniga putur yetgan bo'lar ekan. Oramizda ko'chaga chiqib kira qiladiganlar ham yo'q emas, bor. Mayli, buning aybi yo'q. Lekin qaysi bir kira qiyotgan insonga to'xtatgan inson falon joyda shunaqa bir o'qiydigan bor ekan desa-yu, uni folbinligini bilib, yuring men sizni zo'rga olib boraman desa, sher ekansizlar. Shuni esdan chiqazmaydi. Ha, endi men borayotganim yo'q, bu borayotdi. Meni ishim olib borib qo'yish, pulini olib ketaveraman demasin. Shuni berayotgan 5000, 10000, 15000, keling 20000 puli siz uchun dunyoyingizga kirsa, sizni dunyoyingiz barakasini olib ketadigan pul bo'ladi u. Yuring opa, zo'ri bor deb zo'riga olib bormanglar. Sherik bo'lib qolasizlar. Undan ko'ra opa, siz unga ishonmang. Degan musulmon sifatida unga bir aqidani aytib qo'ying. Men olib bormayman sizni deng. Ana shunda unda ozgina bir ruhiyat paydo bo'ladi. Pul beraman desam, u olib bormayapti. Negaki, demak bu bir narsasini biladi. Nuqsonini biladi, yomonligini, aldayotganini biladi deb haligi ayol yoki erkak sizni gapingizdan ozgina ta'sirlanib shunga bormasa, sizga 20 ming emas 2 millionlik Alloh taolo undan da ko'proq pulingizga barakot berib qo'yadi. Chunki siz shariatdagi bir munkar bo'lgan narsani bir insonni qaytardingiz.